بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان شرفنين آخرجه إفطار لكلارنين ألد دا تربمز آخرج رمضان كلارنين قرشن دامز خاخت الله بوتتكن آيمزنين فضلنا برشلارمزگ دنيا آخرت دا اوز أجر مكافات بلن عطا قلسن، نقصان کمچلیک خطالارمزن اوزه افو قلسن، ایلمگه ارگشب تقوانه حاصل قلب رمضان آینین فضلدن بهرمند بولوب اتکن برچه مسلمانلرگه کلیتکن عید رمضان مبارک بونسن. حق سبحانه و تعالی بونگه بوکب ایبادتلرگه بزلرنی کب یللر اوزه موفق قلسن. Zaten insanın hayatta yaşayışlığından asıl mana Rabbige bugün kullik hesaplanadı. Allah Subhanahu ve Taala'ya kullik bilen hayat keçirişlik için umurunun uzak buluşunu soruş gerek. Allah'a bugün kullik umurunun uzak buluşu için faydalı hesaplanadı. Lekin bendenin Allah'a bulgen ibadeti bulmasa, bendenin Allah Subhanahu ve Taala'ya bugün kulligi bulmasa, onun umurunu uzak buluşu özüge zarar hesaplanır. Şunun için Hak Taala'dan sorayımız, ibadetler için, Ramazanlar için, bir kança köp ibadetlerge roboro kelişimizni Hak Taala özü nasip kılsın. Azizlerde şunday gap bor, bazı adamlar, bazı allomalar kadimden aytarken ki, bu kişi yoshlari qanchada desa, bu kishi 60 ta Ramazon ko'rganlar yoki 70 ta Ramazon ko'rganlar deb shu Ramazonni ko'rganligini fazilat sifatida eslashar ekan. Bu o'sha insonlarning tushunchasidagi dunyo qarashidagi maqsadini ifoda qilgan. Misol uchun deyishgan, sizning uyingiz bilan masjidning orasi qancha masofa desa, amma surasini o'qiganuncha masofa deb javob berishgan. Masofalarni shunday o'lchashgan. Uyingiz bilan falon joyning masofasi qancha desa, voqiya surasini tugatguncha yetib boraman deyishgan. Bomdod namozining farzi qachon o'qiladi desa, muxtasarda bor shu. Bomdod namozining farzi 40 oyat o'qib, so'ngra tahorat ketib qolsa, tahoratni yangilab, yana 2 rakat namoz o'qiguncha bo'lgan muddatda bomdodda o'qish kerak deyishadi. Ya'ni o'qish mustahab vaqti. Bizni hozirgi kunimizda 40 minutga to'g'ri keladi. Quyosh chiqishiga 40 minut qolganda namoz o'qiymiz. Shu bizdagi bomdod namozlarining vaqti shunday belgilanadi. Ya'ni vaqtlar ibodatlar bilan belgilangan. Bir odamning fazilati bu faloncha Ramazon ko'rgan odam bilan bo'lgan hisoblangan, aytilgan. Va ibodatlarida imomlikka kim o'tadi desa, a'lamuhum bis-sunna deyilgan. Sunnatni yaxshi biladigan olim odam o'tadi deyilgan. Bu dunyo qarash tushunchalarini biz hayotimizga singdirishimiz kerak. Bizda nima bo'lib ketdi? Bizda Messi bilan Ronaldoni tarafkashlari bo'lib ketdi. Har tomonda. Shuni janjali, shuni to'polani, shunga bir-biri bilan ko'ngil qoldi gaplar aytadigan darajaga ketib qoldik. Bu musibat, bundan tezda qutulishimiz kerak bo'ladi. Bugun biroz fiqhiy masalalar haqida ham suhbatlashaylik dedik. Telegram botimizga ham shunga o'xshagan savollar kelgan. O'sha savollardan biri Oyatulloh degan birodarimizdan kelgan savol. Aytadilarki, bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Fitr olishlikka haqli odam o'zi ham fitr beradimi? Oldindan rahmat debdilar. Demak, shu
savol munosabati bilan fitr sadaqani mavzusini bugun biroz ko'rib chiqamiz. Vaqt yetsa inshaalloh keyin savol javoblarga ham o'tamiz. Fitr sadaqasi, bu fitr o'zi og'iz ochish ma'nosini bildiradi. Aftara yuftiru, og'iz ochtirdi, og'iz ochtiradi degan ma'nolarni bildiradi. Fitr bu Ramazon ro'zasining oxirida insonlar ro'za tutganliklarining sharofati bilan ba'zi kamchiliklarga yo'l qo'ygan bo'lsalar, o'sha kamchiliklarni o'rnini to'ldirishlik uchun beriladigan ma'lum bir miqdordagi mablag'ga fitr sadaqasi deyiladi. Fitr sadaqasining joriy bo'lishligi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sunnatlari bilan sobit bo'lgan. Ya'ni Qur'oni Karimda mutlaq fitr sadaqasi bering degan oyat yo'q. Lekin ishoralar bor. Qur'oni Karimda fitr sadaqasiga ishora bor. Alloh subhanahu va taolo A'lo surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qad aflaha man tazakka va zakara isma robbihi fasalla. Ya'ni Alloh taolo aytayaptiki, va tahqiq kim zakot ila poklansa va Robbi ismini zikr qilsa najotga erishadi, deyapti Alloh taolo. Mana shu oyat nozil bo'lganda, shu oyat nozil bo'lgan paytida Kasir ibn Abdullah an abihi an jaddihi radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam su'ila an hadhihi al-aya faqala nazalat fi zakati al-fitri. Kasir ibn Abdullohning otasi o'zini otasidan, ya'ni bobosidan rivoyat qilgan. U bobo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sahobalaridan bo'lgan. Shu kishi mana shu oyatni so'ragan ekan Rasulullohdan. Ey Allohning rasuli, bu oyat nima sababdan nozil bo'lgan? Deganda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, bu oyat fitr zakoti to'g'risida nozil bo'lgan. Ya'ni qad aflaha man tazakka. Va tahqiq najot topdi. Va tahqiq najotga erishdi kim poklansa. Tazakka o'zi zakot berib poklansa. Zakotning ma'nosi o'zi bir ma'noda numu ma'nosi bor, o'sish ma'nosi bor. Ikkinchi ma'nosi, birlamchi ma'nosi zaka tazkiya, bu poklanish ma'nosi. Zakotni berib inson ham ruhan ham o'zining mablag'ining ichidagi birovlarning haqqini chiqarib yuborish bilan mablag'ini poklaydi. Shu poklanishlikka kim harakat qilsa, zakot berib poklansa, u najot topdi degan oyat. Qanaqa zakot deganda Rasululloh uni fitr zakoti degan ekanlar. Fitr Ramazon tugashligi arafasida beriladigan mablag'ga aytiladi. Yana Ibn Abbosdan rivoyat bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam fitr sadaqasi nima uchun berilishligini aytganlar. Shunda aytganlarki, fitr sadaqasi ro'zador uchun behuda gap so'z, xato va kamchiliklarni yuvadigan bo'lsin va miskinlar bilan taomlanish bo'lsin deb farz qildilar degan ekanlar Ibn Abbosdan rivoyat. Ya'ni fitr sadaqasini nimaga farz qildilar Rasululloh? Behuda gap so'zlarga kafolat bo'lsin. Behuda degani foydasiz gap so'zlarga. E'tibor bering. Foydasiz bo'lgan gap so'zlar insonga qiyomat kunida tiratan bo'ladi, ya'ni hasrat bo'lish ehtimoli bor. Foydasiz. Endi zararli so'zlarga o'tmadingiz. Zararli so'zlarga istig'for aytish kerak, unga astoydil tavba qilish kerak. Foydasiz so'zlarning kafforati fitr sadaqasi ekan. Va miskinlar bu orqali taomlanar ekan. Boylar, o'ziga to'q imkoniyati borlar tutgan ro'zalarining kamchiliklarini fitr sadaqa bilan yuvib to'ldirib qo'yishadi va bu bahonada miskinlar taomlanadi, fitr sadaqaning pulidan, mablag'idan manfaatlanadi. Shu sababdan Rasululloh buni farz qilib joriy qildilar, deyaptilar. Shu joyda demak, fitr sadaqasi sunnatda sobit bo'lgan. Sunnat bilan, ya'ni hadisi shariflar bilan sobit bo'lgan. Qur'oni Karimda oyat yo'q. Ya'ni sunnatni inkor qiladigan odamlar aniq tupikdagi odamlar. Shuning uchun ularni biz qo'rqmasdan agar tavba qilishmasa xiyonat qilayotgan xoinlar deyaveramiz. Chunki sunnati saniyada
juda ko'p narsalar sobit bo'lgan. Agar biz sunnatni inkor qiladigan bo'lsak, na'udhu billah, juda ko'p narsalar amaldan qolib, shariat kemtik bo'ladi va shariatning kemtik bo'lishini poylab turgan dushmanga katta maydon ochib bergan bo'lamiz. Islomga ta'na qilishlari uchun, musulmonlarning qalblariga shubhalar tug'dirish uchun, do'st dushmanning orasiga shak, adovat solish uchun katta maydon ochib bergan bo'lamiz. Shuning uchun biz sunnatni qattiq muhofaza qilamiz. Shuning uchun sunnat uchun jonimizni beramiz. Shuning uchun sunnatni hargiz bu kabi xoinlarga yedirib qo'ymaymiz. Fitr sadaqasi demak sunnatda sobit bo'lgan. Payg'ambarning haqqi bor. Fitr sadaqasini joriy qildilar farzlardan bittasi, ya'ni vojiblardan bittasi. Bizning Hanafi ulamolar buni vojib deydi. Bizning Hanafi ulamolar vojib ehtiyojidan tashqari mablag'i bor odamning hammasiga vojib deydilar. Va shu joyda ehtiyojdan tashqari bo'lgan mablag'lar nisobga yetgan bo'lish kerak. Nisobga yetish ikki xil usulda. Bittasi o'suvchi puldan mablag' nisobga yetgan bo'lsa, ikkinchisi o'smaydigan mablag'dan nisobga yetgan bo'lsa ham fitr sadaqa beradi bizni hanafiylarda. Boshqa mazhablarda nisobga yetish shart emas. Jumhur, ya'ni bizni bitta bizni hanafiylarda fitr sadaqasini beradigan inson mablag'i nisobga yetgan bo'lishi shart. Boshqa mazhablarda shart emas. Ro'za tutdimi, o'zini boshidan beraveradi deyishadi. Xo'p, nisob ikki xil bo'ladi dedik. Birinchisi qobiliyati o'sish qobiliyatiga ega bo'lgan mablag'ingiz. Qo'lingizda tillo bor, pul bor, masalan, dollar bor, so'm bor. Bularning barchasi tijorat mollari bor. Bularning barchasi o'sish qobiliyatidagi pullar. Hammasidan zakot beriladi. Zakot ola olmaydi. Qurbonlik so'yadi, fitr sadaqa berish vojib bo'ladi bu mablag'i borga. Endi ba'zi toifa mablag'lar bor, ular o'sish qobiliyati yo'q. O'smaydi, lekin hojat asliyadan tashqaridagi mablag'. Ular nimaga kiradi, nima deyiladi desa, ular misol uchun farzandingizga deb bir uchastka olib qo'ygansiz, yer olib qo'ygansiz, dom olib qo'ygansiz. Bulardan foydalanmaysiz. Turadi, lekin sotmaysiz ham. Sotish rejangiz ham yo'q, tijorat moliga kirmaydi. U nima bo'ladi desa, u nisobga yetgan, sotsangiz nisobga yetadi, lekin hojati asliyadan tashqari narsa. O'sha narsa borligi uchun siz zakot bermaysiz. Chunki o'smaydigan mablag' u, hojat asliyadan tashqari bo'lsa-da o'sadigan mablag' emas, tijorat moli emas, lekin zakot ola olmaysiz shunaqa mablag'ingiz borligi uchun. Va fitr sadaqasi berasiz, vojib bo'ladi va qurbonlik so'yasiz shu hojat asliyadan tashqarida mablag'ingiz bo'lganligi uchun. Endi jumhurda bo'lsa, mablag' nisobga yetish shart emas. Kim bo'lsa, fitr sadaqani beraveradi. Ulamolarimiz shu joyda mazhab ulamolarining o'rtasidagi bag'rikenglikni zikr qilishadi. Bizni hanafiylar nisobga yetsin, vojib odam zimmasiga vojib bo'lish uchun mablag'i nisobga yetsin deydi, lekin amalda jumhurning qavliga amal qilamiz biz. Hamma beradi bizda. Kambag'al bo'lsa ham beradi. O'zi fitr sadaqasi olsa ham, o'zi ham beraveradi boshqalarga. Chunki arzimagan 5000 so'm bugungi kunda hisobida 5000 so'm. Bitta boshga 5000 so'm berasiz. Endi fitr sadaqasi puldan berilmaydi, pulning miqdoridan hisoblab berilmaydi. Jon boshidan beriladi. Masalan, sizni qaramog'ingizda birinchidan o'zingiz bor, o'zingizni boshingizdan 5000 so'm chiqarasiz. Ayolingizni nomidan ham, agar ayolingiz nomidan chiqarsangiz, u ham qaramog'ingizda, unga 5000 berasiz. Qaramog'ingizda ota-onangiz bor, ularga 5000 dan berasiz. Farzandlaringiz bor, ularga ham 5000 dan hisoblab berasiz, balog'atga yetmagan farzandlar. Va homilada farzand bo'lsa, unga ham berasiz. Ikki qat farzand, ikki egizak bo'lsa, ikkita farzand nomidan hisoblab berasiz. Ular balog'atga yetgan o'g'illarning nomidan majbur emassiz, lekin beraverasiz. Bersangiz yana ham fazilatli bo'laveradi. Fitr sadaqasi boylarga berilmaydi. Boy odamlarga berilmaydi. Kambag'al o'sha puli mablag'i o'smaydigan nisob bo'lsa-da, nisobga yetmagan odamlarga fitr sadaqasi beriladi.
Fitr sadaqasining miqdori bug'doydan, arpadan, sholidan, xurmodan, magizdan, bodomdan, pistadan, shunga o'xshagan narsalar bilan hisoblasa bo'laveradi. Eng arzoni makka jo'xoridan. 2 kilo makka jo'xori taxminan 2 kilo, o'zi 1 so' deyiladi. 1 so' taxminan 1 kiloga 800 qancha gram. 2 kilo hisoblab olinadi va odatda bunga o'xshagan narsalarda fatvo bo'limlari har yili zakot bilan birga fitr sadaqasining miqdorini ham chiqaradi. Bu yil bizda chiqardi, 5000 so'm chiqarishdi diniy idora mas'ullari chiqarishdi. Muftiy hazrat bunga qo'l qo'ydilar. 5000 so'm kishi boshiga eng kami deb hisoblandi. Shu joyda bir narsaga e'tibor berish kerak. Eng kamida 5000 so'm berishingiz kerak. 5000 so'm berish vojib. Bundan ko'p berib bo'lmaydi degan gap yo'q. Qani imkoniyatingiz bo'lsa 2 kilo bug'doy emas, 2 kilo magizni pulini bering. Magiz 20 mingdan 40 ming bo'ladi. Qani imkoniyatingiz qo'lingizda yaxshi sharoitingiz bo'lsa. Sharoitingiz yaxshi bo'lsa 2 kilo pistaning narxida bering. Pista narxi 100 ming atrofida, 200 ming bering bir kishiga. Qo'lida imkoniyati bor odamlar bor. Shular kambag'allarni, miskinlarni Ramazon oyining hayitida xursand qilish kerak. Ularning ko'zini quvontirish kerak. Ularga shu ayit bayramining shukuhini birgalikda totishlikda ko'makchi bo'lish kerak. Savobidan bahramand bo'lish kerak. Eng kamida 5000 so'm. Ko'p oladigan odam bemalol uni qo'shib qimmat narsalardan 2 kilo hisoblab bersa bo'laveradi. Shu joyda Hanafiylar, bizni Hanafi ulamolarimiz qiymatni berishni ham joizligini aytishadi. Qiymat bersak bo'ladi. Ba'zi ulamolar qiymat emas, hadisda faqat so' kelgan arpa berish kerak yoki bug'doy berish kerak, o'sha yegulikni o'zini berish kerak deyishadi. Lekin qiymat bersa ham bo'ladi. Bizni Hanafiylar qiymatga ijozat beradi, chunki buning ko'p dalillari bor. Shu joyda yana bir narsani eslatib ketish kerak. Fitr sadaqasini olayotgan insonga nima manfaatliroq bo'lsa, o'shani bergan afzal. Ba'zan o'sha 2 kilo beradigan taomni, yegulikni bersangiz afzal bo'lishi mumkin olayotgan odamga. Ba'zan uning pulini, mablag'ini bersangiz afzal bo'lar. Bugungi kunda mablag' afzal, qiymati afzal. Chunki odamlar uning qiymatiga, o'zining zaruratiga boshqa narsalarga ishlatishadi. Va bunda ba'zi joylarda ko'rdik, ixtilof qilayotgan odamlarni ixtilof qilmaslik kerak. Ixtilof qilmaslik kerak. Bismillah. Hozir. Qiymat berish ham, mablag', ya'ni yegulikni o'zini berish ham shariatda joriy qilingan. Fuqaholar buning ijtihodini alohida aytib o'tishgan. Ayit bayrami bomdod namozini o'qigandan keyin, quyosh chiqqandan keyin 15 minutlarda bugungi kunda quyosh o'sha bir nayza bo'yi ko'tarilganda o'qiladi. Uni vaqtlari ham belgilandi inshaalloh. Endi fitr sadaqasining vaqti qachon? Qachondan fitr sadaqasini berish kerak deyilsa, fitr sadaqasini Shofiiy ulamolarimiz ayit bayramining tongi otishdan vojib bo'ladi degan ekanlar. Mana tun yotib uxlab bomdod namoziga turishingiz bilan, ya'ni bomdod vaqti kirishi bilan vojib bo'ladi. To hayit namozini, ayit namozini o'qigunga qadar berish kerak deydi. Bizda Hanafiylarda uning vojibligi o'sha Ramazon oyining kechasi kirishi bilan boshlanadi. To hayit namozi o'qiguncha vojib bermasa bo'lmaydi deydi. Lekin bizda Hanafiylarda biroz yengilroq olinadi. Ramazon oyining ichida xohlagan kunida berib qo'ysa ham bo'laveradi. Mana hozir ham berib qo'ysa bo'ladi. Hozir berib tarqatib qo'ysa bo'laveradi. Ayit namozini o'qigandan keyin, mana ayit namozini o'qidingiz, uni o'qiganingizdan keyin bo'yningizdan soqit bo'lmaydi. Fitr sadaqasi bo'ynimizdan ayit namozini o'qigandan keyin soqit bo'lmaydi. To'la olmay qolsak baribir berish kerak, lekin savobi u qadar bo'lmaydi. Ayit namozi o'qigunga qadar to'langan, haqiqiy vaqtida berilgan fitr sadaqasining ajriga, mukofotiga
kadar yetmeydi. Çakırış yaptım. Demek ki fitr sadakasını kafirge verip bu miydi? Dinden kaytıken adamge verip bu miydi? Mesela bir sünnetlerge verip bu miydi? Yine fasıkken verip bu miydi işe? Fasık deyken açık aydın aracı yürüdüken, açık aydın neşe çeki yürüdüken, açık aydın zinada yürüdüken, fahişelerge verip bu miydi? Çünkü ular upunu alıp işi işki işletedi. Boyga berib bo'lmaydi. Boy o'zi beradi, u fitr sadaqasi yeyolmaydi. Unga o'tmaydi bersa. O'zi sog'lom ishlamaydigan dangasa odamlarga ham berib bo'lmaydi. O'zi sog'lom ishlab mehnat qilib bir narsa topishlik o'rniga boqimanda bo'lib yotib olgan. Qattan zakot kelarkin, qattan fitr sadaqa kelarkin deb o'tirgan odamlarga ham berish makruh, yaxshi emas. Ota-onaga inson o'zini ota-onasiga berib bo'lmaydi. Ota-onasining nomidan beradi, lekin ota-onasiga fitr sadaqasini bermaydi. Chunki ota-onasini shundoq ham qaramog'ida o'zi qarash kerak. Uni fitr sadaqa bilan yopmaydi. Ya'ni o'zining mas'uliyatini vojiboti bilan yopmaydi. Farzandiga ham bermaydi, xuddi bu ham shu holat va xotiniga ham bera olmaydi, o'zining ayoliga bera olmaydi. Shu joyda ayol eriga bersa bo'ladi. Er kambag'al bo'lsa, ayol eriga fitr sadaqa bersa bo'ladi, hattoki zakotni ham bersa bo'ladi xotin o'zini eriga, deydi ulamolarimiz. Demak, fitr sadaqasining joriy bo'lishini Ibn Abbosdan bo'lgan rivoyatni ko'rdik. Bilib bilmay qilgan xato gapirib qo'ygan gaplarimiz bo'lsa, behuda gaplar bo'lsa, o'rinsiz gapirib qo'ygan gaplarimiz bo'lsa, o'shanda insonning ko'nglida, qalbida g'ashlik bo'lib qoladi. O'sha g'ashlikni yuvishlik uchun bu fitr sadaqa berilar ekan, shu uchun joriy qilingan ekan. Ikkinchi ma'nosi bu boylarning bu ko'ngli g'ashligining poklanishi evaziga miskinlar o'sha kuni xursand bo'lib qolishadi. Fitr sadaqadan manfaatlanib qolishadi. Turli xil foydali jihatlari ko'zga ko'rinadi. Ibn Umar'dan rivoyat bor ekan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu fitr sadaqani farz qildilar degan ekanlar. Har bir erkak va ayolga, har bir erkakning, har bir ayolning boshidan fitr sadaqa beriladi. Demak, mana shu joyda fitr sadaqaning farz ekanligi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hukmlari bilan joriy bo'lganligi bilinyapti. Xullas, demak, fitr sadaqasini aytib o'tdik. Vojib bo'lishligi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tomonidan joriy qilingan. Bu hadisda farada rasululloh sollallohu alayhi vasallam zakatul fitr deb matn kelyapti Ibn Umardan. Farada kalimasi bor, farz qildilar degan. Lekin hadisning quvvati farzlik dalolat qila olmaydi. Ya'ni farzga dalolat qilishlik uchun hadisning quvvati mutawatir bo'lishi kerak. Sanat ma'nosi ham mutawatir va dalolati ham qat'iy bo'lishi kerak. Hadis dalolati qat'iy, o'shaning uchun vojib, lekin sobit bo'lish dalolati, ya'ni sanadi mutawatir emas, mutawatir quvvatiga yetmaganligi uchun biz vojib deymiz. Xo'p, bugungi kunda eng kam miqdori har bir shaxs uchun 5000 so'mdan hisoblanadi. Eng kami qodir odam, imkoniyati bor odam, sahovati bor, iymonini tasdiqini yanada quvvatlantiraman degan odam 5000 2 kilo bug'doy emas, undan ko'ra qimmatroq yeguliklarni hisoblab, o'shaning miqdorini chiqarsa ham bo'lar ekan. Fitr sadaqasi hijratning 2-chi yilida sodir sobit bo'lgan, 2-chi hijratning 2-chi sanasida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni vojib qilganlar.
Demek cumhurda hamma berish kerak deydi. Kambag'al boyu bersin deydi. Boshidan o'zini nomidan bersin deydi. Bizda hanafilarda nisobga yetgan o'smaydigan mablag' bo'lsa-da nisobga yetgan odam berishi vojib deymiz. Lekin amalda bizni hanafilar ham jumhurning amallariga amal qilib ketgan. Bu joyda erkinlik, keng bag'irlilik fuqaholar o'rtasida ko'ringan. Xo'p, kimga berish kerakligini ham gapirdik. Ota-onaga bera olmaydi, farzand bola-chaqasiga bera olmaydi, o'zini xotiniga bera olmaydi, kofirga, murtadga bera olmaydi va dangasiga ham bermaydi. Dangasi hech bir ish qilmaydi, faqat shu bus-butun hamma yog'i shuna ushnaqa odamlarni ham boqimanda bo'lib qolishligini hissa qo'shmaslik kerak, oldini olib ularga bermaysan deyiladi. O'shanda ular ishlaydi, mehnatini qiladi. Fosqqa ham berilmaydi. Fosqqa, bid'atchilarga berilmaydi. Shu endi ayol o'zining eriga bera oladi dedik va aka-ukasiga, amma xolasiga, qaramog'ida bo'lmasa singlisiga bersa bo'ladi. Xullas, bugungi suhbatimizning qisqa mazmuni shundan iborat. Endi savol-javoblarga o'tamiz. Xo'p. Bismillahirrohmanirrohim. Hasan Xo'ja Nasriddinov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Hozir pishiqchilik payti. Ko'chada daraxtdan mevalar yerga to'kilib yotadi. O'sha mevalarni uvol bo'lmasligi uchun terib yeyish joizmi? Egasi aniq bo'lgan va egasi aniq bo'lmagan daraxtlar uchun hukmi qanday debdilar? Ko'chaga ekilgan narsalar o'zi vaqf hisoblanadi. Vaqf joyi, vaqf yeri. Uni bir kishi mulk qilishlikka haqqi yo'q. Ko'chaga ekishdan maqsad shu ko'chadagi odamlarga uchun ekiladi. Uni yeyish ko'chadagi insonlar uchun joiz bo'ladi. Lekin bir odamning xonadondan chiqqan ildizi xonadonda, lekin shoxlari tashqariga chiqqan bo'lsa, u narsalarni egasidan so'rab iste'mol qilish kerak. Alimardon Qodirov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Men Ramazon oyida betomligim sababidan 20 kuncha roza tutib bera olmadim. Roza fitr bilan birgalikda yana nimadir to'lashim kerakmi yoki tuzalganimdan so'ng qazosini tutib beramanmi debdilar. Tuzalish umidi bo'lsa, inshaalloh Alloh shifo bersin avvalo sizga. Tuzalish bilan o'sha qazolarni tutib berasiz. Fitr sadaqalarini beraverasiz, qazolarni tutib berasiz. Tuzalish umidi yo'q odamlar fidya to'laydi. Fidya masalasini ham aytib o'tishimiz kerak. Fidya shayxi foniylarga, ya'ni keksayib qolgan roza tutishiga endi quvvati yetmaydi, umidi ham yo'q. O'sha shayxi foniylar yoki surunkali kasallar bor, oshqozon yarasi borlar bor, kuniga 2 soat yoki 1 soat ovqat yeb turish kerak. Yoki qandli diabet kasalligi uchragan ba'zi bemorlar bor. Ularni tez-tez suv ichib turishi, boshqa narsa bo'lishi tibbiy tomondan tavsiya qilingan. Agar ichmasa, uning bemorligiga ziyodalik qo'shiladi. Bularni ham tuzalishidan umid bo'lmasa, bular ham fidya to'laydi. Fidya kishi boshiga 12 ming belgilangan bu yil. Har bir roza kuni uchun 12 ming hisoblaydi. 10 kunga 120 ming, 20 kunga demak 240 ming. 30 kunga 300 qancha bo'ladi? 100 ya'ni 360 ming. 360 ming 30 kunga to'lanadi. U o'sha surunkali kasal tutish umuman imkoniyati yo'q odamlar uchun bu. Agar shular ham fidyani to'lagandan keyin yana yaxshi bo'lib qolsa, qazosini baribir tutib beradi. Endi ba'zi bemorliklar bor. O'sha bemorliklar sababli yoki musofirchilik sababli roza tuta olmay qolgan odamlar fidya bilan qutulib roza tutmay ketavermaydi. Ular albatta qazosini tutib beradi. Fidya to'lamaydi.
Abdurahim Kamilov degan birodarimiz, ustoz nega 4 mazhabga ergashgan musulmonlar ko'p shunaqa masalalarda nega kelisha olishmaydi? Ayniqsa bizi Toshkentda. Savol noo'rin bo'lsa uzr. Xuddi monopoliya qilib olinganga o'xshaydi. Men boshqa mazhabda o'rgandim namoz o'qishni debdilar. Bo'pti, uzringizni qabul qildik. Savolingiz noo'rin. Chunki bunday savol bilan ilmiy javob ola olmaysiz. Ya'ni ola olmaysiz degani savol ilmiy emas. Musulmonlar kelishadi. 4 ta mazhab borligi uchun kelishib kelyapti bu kunga qadar. 4 ta mazhabni tan olmaslik boshlaganda janjallar chiqqan va bugungi qadar shu janjallarning asosi mazhabni inkor qiluvchilardan bo'ladi. Ular ixtilof qilishadi, u mazhabning dalilini bunga, bu mazhabning dalilini unga urushtirib, o'rtada 5-6 mazhab bino qilishga urinishadi. Shu sababli janjal to'polon boshlanadi. 4 mazhabda turgan insonlarning bir-birlarini inkor qilishlari umuman yo'q. Hammalari o'zlarining dalili bilan, usuli bilan haq ekanligi e'tirof qilinadi. Akram Muxtorov birodarimiz, assalomu alaykum qora aka, homiladan fitr beriladimi dedilar? Beriladi, buni aytdik. Homila ham bir jon hisoblanadi, u jonning nomidan ham fitr sadaqa beriladi. Muhammad Umar degan birodarimiz, o'zi pul topmaydigan kishi, otasini qaramog'ida yosh yigitlar fitr sadaqa beradimi debdilar. Bizni Hanafilarda mablag'i nisobga yetmagan bo'lsa, berishi vojib emas, ya'ni zimmasida vojib bermasa gunohkor bo'ladi emas. Lekin amalda bersa afzal. 5000 pul topsa bo'ladi o'sha bolalar, o'sha yigitlarga aytsangiz, 5000 so'm pul bilan fitr sadaqasini berib ado qilsa yaxshi. Savob bo'ladi, bir-biriga o'zaro hadiyalashuv bo'ladi, inshaalloh yaxshi bo'ladi. Lekin mablag'i yetmagan bo'lsa vojib emas, buni aytib o'tdik, biz Hanafilarda gap shu. Sodiqjon Inamov degan birodarimiz, assalomu alaykum domla, bir savolga javob bersangiz, Ramazonda misvak ichchatda bo'ladimi? Ramazon tugadi-yu, birodar. Bu savolni boshida berishgan edi, javob berganmiz. Bo'ladi. Misvak ishlatsa bo'ladi. Endi iloji boricha asrdan keyin ishlatmagan ma'qul deydi ulamolar. Chunki asrdan keyin misvak ishlatsa, og'izdagi o'sha musk ambardan Alloh subhanahu va taolo uchun afzal bo'lgan hid yo'qolib qoladi deyshadi. Xo'p, Muhammad Rizo degan birodarimiz, aniq bir narsaning qiymatini beriladimi yoki 10000 so'mdan berib qo'ysa ham bo'laveradimi debdilar. Nimani so'radilar? Bilmadim, teparoqda so'raganmilar yoki. Agar fitr sadaqani so'rayotgan bo'lsalar, fitr sadaqani belgiladi diniy idora. 5000 so'm eng kami deyildi. O'sha 5000 so'm eng kamida. Bir imkoniyati bor odam yo ko'proq beraman desa 6000 dan bersa bo'ladi, 7000 dan bo'lsa, 10000 dan bersa ham bo'laveradi. Aniq bitta narsaning mablag'ini hisoblash shart emas. Eng kamida 5000 so'm qiymatga ega bo'lgan 2 kilo bug'doy hisoblandi. Yuqorisi 10000 beradimi, 20000 beradimi, aynan bittasini narxini hisoblash emas. Ko'proq berib qo'yaman desa ham bo'laveradi. Abdurahim Kamilov birodarimiz, ustoz, shu 4 mazhabga oid har xil namoz o'qishlik ko'pchilik qaytaryapti Toshkentda. Biz Rossiyada o'qigandik, hech kim hech narsa demasdi. Shunga hayron qolyapman debdilar. Endi siz Rossiyada yurganingizda u yerda sizni hech kim tanimagan, ko'rmagan, bilmagan bo'lishi mumkin. Bu joyda bizda Toshkentda, O'zbekistonda Hanafiy mazhabi bo'yicha ibodat aksar odamlar shu mazhab bo'yicha ta'lim olgan, o'qigan, o'rgangan ulamolar, ustozlar, kitoblar shu mazhab asosida manba sifatida tarqagan. Siz endi Rossiyaga, menimcha ko'nglingizga olmang, Rossiyaga borguncha namoz o'qimagansiz siz. Rossiyaga borib yangi namoz o'qish o'rganib kelgansiz. Endi sizga hayajonli ko'rinyapti.
xuddi juda katta boylikni topib olgansiz-da, hammaga ilingiz kelyapti. Bu yaxshi, yaxshi holat, yaxshi tuyg'u, yaxshi hissiyot. Lekin u sizdan oldin namozlarni boshlagan, sizdan ko'ra ilmiy asosga ega bo'lgan odamlarni oldida ixtilof qilishga harakat qilmang. Boshqa mazhabda o'rgangan bo'lsangiz, bizni O'zbekistonga kelganda bizni O'zbekistondagi ulamolarga qatnang. Namozni Hanafiy mazhabi bo'yicha ko'rinishi, kayfiyati, dalillarini o'rganib oling. Inshaalloh shu asosda namozlaringizda ixtilof qilmaslikka harakat qiling. Boshqa mazhablarning ham dalillari bor, lekin bizga kelganingizda ularning ustozlari yo'q bizda. Shofiyiy mazhabida namozni o'qib, Hanafiy mazhabida tahorat qilib, Molikiy mazhabida g'usl qilib, Hambaliy mazhabida qo'lni bog'lasangiz, o'zingiz sharkashib qolasiz. Dalil topolmay, qiynalib qolasiz, oxiri borib qiynalib qolasiz. Din bu matindir, quvvatli yo'ldir. Bunga siz g'ayrat bilan harakat qilib, o'zingizni charchatib qo'ymang. Asta sekinlik bilan, tavassut bilan, ta'anniy bilan, ya'ni yumshoqlik bilan boravering, inshaalloh hammasi o'rniga keladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tilingizlar? Facebookda ko'rib turardim sizni, hozir ko'rib. Salomat bo'ling. Xo'p, bizga ba'zi birodarlarimiz sovg'alar olib kelishdi. Marg'ilonda, Marg'ilonni haqida ham bir suhbat qilmoqchi edim o'zi. Hozir bari gaplashib o'tarmiz. Tasbih olib kelishdi buni qanday tasbihlarni. Alloh taolo bu tasbihlarni qilgan zotlarni Xudo taolo ishlariga barakot bersin, dunyo oxiratda baxtlarini, saodatlarini bersin. Ajoyib bir chiroyli narsalarni olib kelishdi. Bu bizni qizimizga deyishibdi, inshaalloh. Xursand bo'ldik. Alloh qabul qilsin. Yaxshilikka yaxshilik bilan qaytara olmasa, jazakallohu xayron deyish kerak deganlar, ya'ni buni e'tirof qilish kerak. Alloh ajr bersin. Biz o'zimiz loyiq bo'lmasak-da, bizni kelib ziyorat qilib ketishdi. Alloh taolo ziyoratlariga ulkan ajrlar, mukofotlar bersin. Shavkat G'aziyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, Turkiyada tilovat yoki duodan so'ng Al-Fatiha deb aytishadi. Shu haqida tushuntirib bersangiz, rahmat debdilar. Bu Fatiha surasini duo ma'nosida odat qilingan urf bu. Shariatning nuqtai nazaridan kelib chiqqan odatlarga, urflarga tegishli. Fatiha surasi duo o'zi. Sura duo suralaridan hisoblanadi. Banda Allohdan so'rashi kerak bo'lgan hamma narsa Fatiha surasida mujassam. Duolarni qilib, so'ragan iltijolaringizni qilib, qiroatlarni qilgandan keyin Fatihani o'qib duo qilsangiz, ijobatiga ko'proq umid bo'ladi, savob bo'ladi va so'ralishi kerak bo'lgan narsani eng oxirida mag'zini, ya'ni xitamuhu misk deydi Qur'oni Karim. Eng oxirida eng go'zal bir xotimani qilib qo'yiladi. Bu yaxshi odat. Buni hech bir haraj yoki noto'g'ri tomoni yo'q. Ramazon hayiti bilan tabriklayotganlar barchalarga bizga muborak bo'lsin. Bir joyga va'da qilib qo'ydik. Yo'q. Va'da qilganmiz. Nega va'da bermadingiz? Bir kishi aytayotdi. Shetni ushtirib yubordilar. Mana shet rahbari bilan. Hukumat bo'ldi Toshkentda. Hukumatda shunaqa orqasida yotib ketganlar bilan chiqayotganda bu haq chiqqan. Buni hozir bo'lmasa bu suhbat tugatsak gaplashamiz. Mana hali bir kishi so'rayotdi, boraman. Masalan, bozorga chiqib ketyapman hozir. Agar bo'ldi, siz shogirdim sheriklar. Bu misi, haligi bir ikki kishi aytdi, balki ularni ham chaqirib yuboraman. Chaqirib yuboraman. Bo'ldi, men sizga aytishni qilamiz. Xo'p.
biz hozir so'raganlar bor, kattasiz deyishyapti, Marg'ilondamiz. Marg'ilonda Address House degan hotelda turibmiz, ya'ni gostinista deydi ruschasiga, bizda mehmonxona deymiz. Ajoyib sharqiy an'analar asosida qilingan ekan. Hozir bu mehmonxonani rahbarlardan birlari keldilar. Men nomlarini so'ramadim hali sizlar bilan suhbatlashayotganim uchun. Iftorlik shu joyda uyushtiramiz deyaptilar. Yaxshi joy ekan. Shu joydamiz. Marg'ilonni ajoyib shukuhini, fayzini berib turgan joy hisoblanadi. Marg'ilon bu qadimiy shaharlardan. Marg'ilonni o'zida mana Roshidon deyiladi. Hozirgi kunda Rishton deb nomlanyapti. Roshidon deb ham aytishyapti. O'sha joyda Burxoniddin Marg'iloniy degan zot o'tganlar, o'zi Marg'ilonlik bo'lganlar, lekin hayotlari Samarqandda bo'lgan. Samarqandda yashaganlar, hozir o'sha Imom Maturidiyning qabrlari atrofiga dafn qilinganlari haqida xabarlar bor, lekin aniq topisha olmagan qaysi qabr Imom Marg'iloniyni qabrlari ekanligini ko'pchilik bilmaydi. U zot 511 sanami vallohu alam hijriyda 511 sanalarda milodiyda 1100 sanalar atrofida dunyoga kelganlar. Hanafiy mazhabida tarjih ahli sifatida e'tirof qilinadi. Imom Abdulhay Laknaviy degan zot borlar. Bu kishi Hanafiy ulamolarining tabaqotlarini keltirganlar kitoblarida. O'sha tabaqotlarda mutlaq mujtahidlar, mazhab ichidagi mujtahidlar, bir masaladagi mujtahidlar va 4-chi tabaqada tarjih ahlini sanaganlar. Tarjih ahli ichida Quduriyni va Sohibul Hidoya deb sanaganlar. Demak, Sohibul Hidoya shu Burxoniddin Marg'inoniy bo'ladilar. Ya'ni tarjih ahli. Tarjih degani bir dalilni olib turib, bu bundan kuchliroq deya oladigan quvvatdagi odamlar. Bizda hozir qo'shtirno ichidagi tarjih ahli ko'payib ketdi-yu. Bularning hammasi pufakka o'xshagan tarjih ahlilari. Nimani tarjih qilayotganligini o'zi bilmaydigan qo'shtirno ichidagi tarjih ahlilari. Menga bir qiziq hodisa ko'zga ko'rindi. Yaqinda bir kishi menga jo'natdi. Tarjih ahllarining, ya'ni qo'shtirno ichidagi tarjih ahllarining fatvosi. Nimaymish? Bosh kiyim bilan namoz o'qish yoki bosh kiyim bilan hojatga kirish, kirmaslik to'g'risidagi masalada bosh kiyim vojib emas. Mana Hanafiylarda ham muxtasarda shunaqa gap kelgan. Illa tazallulan o'zini xor tutgan holda bosh kiyimsiz o'qisa bo'laveradi. Rasulullohning hajda, umrada bosh kiyimsiz namoz o'qiganlari rivoyati bor. Demak, bemalol bosh kiyimsiz kirsa bo'ladi degan ma'noga urg'u berilgan fatvoni ko'rdim. Qoyil qoldim lekin, qarang. Bizda istisno tariqasida sanalgan narsalarni mutlaq joizga aylantirib yuboribdi. Ular istisnolar edi o'zi. Bosh kiyimsiz namoz o'qishlik makruh, illa tazallulan degan istisno. Illa ma'lum bir sharoitdagina unga joiz, makruh bo'lmaydi degan narsani mana joiz deyilganki deb mutlaqqa sanab olishdi. Mana hozirgi kundagi tarjih ahllarining holati. Nimaga makruh degan bizning Hanafiy ulamolarimiz va boshqa ulamolar ham Hanbalilarda ham makruh deydi. Bosh kiyimsiz namoz o'qishlikni. Nimaga desa, chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan mutlaq bosh kiyimsiz namoz o'qiganlari rivoyati yo'q. Illa o'sha tazallulan hajda, umrada o'zini xor tutgan holda bosh kiyimsiz namoz o'qib ibodat qilganlari rivoyati bor. Bizda ham o'shanga ruxsat beriladi. Istisno faqat shundagina joiz, makruh bo'lmaydi deyilgan narsani olib, mana Hanafiylarda ham shunga joiz deyilgan u. Demak, bemalol bo'laveradi deb o'zi bizda vojib deyilmaydi bosh kiyimni. Sunnat amallardan bosh kiyimsiz o'qish makruh amallardan deyiladi. Sunnatni tark qilish va islom sunnatini, islomning ibodat holatidagi ziynatni tark qilishi makruh amal degan gapni xullas ustuni chizishibdi.
shu o'rni kelganda aytib ketayin, fatvo ahli, tarjih ahli bu hozirgi odamlarni qo'lida ancha muncha manman degan odamlarning qo'lidan kelmaydigan ish. Sohibul hidoya, quduriy bularni hanafiylarni ulamolari 4-chi tabaqada sanashgan, tarjih ahli deyishgan. Tarjih ahllari. Ya'ni bir masaladagi mujtahidning keyingi maqomida turadi. Bularni ham ba'zi masalalarda mujtahid degan darajalari bor, tarjihdan quvvatlangan holda. Bu uzunroq mavzu. Demak, Imom Marg'inoniy hanafiy ulamolari, butun dunyodagi hanafiy ulamolarining ichida tarjih ahli tabaqasida turadi. Roshidonlik, rishtonlik, Dima Qayyumning yashayotgan joyidan Imom Marg'inoniy shunaqa zot bo'lganlar. Samarqandda yashaganlar, ustozlari bu Tuhfatul Fuqahoni musannifi bo'lgan zot, Samarqandning qozisi, mashhur alloma Alovuddin Samarqandiyni shogirdi bo'lganlar, yana Hafs Kabirni ham Abu Hafs Kabirni ham shogirdi bo'lganlar. Bu kishi hidoyani 16 yilda vallohu alam yozgan ekanlar. Adashmayotgan bo'lsam, 16 yil atrofida bir qancha muddatda yozib tugatganlar. Va buni aytadilarki, shu kitob yozib tugaguncha roza tutgan ekanlar. Shu kitobni roza yozib tugatgunlaricha sanada adashgan bo'lishim mumkin. Xatoyimga afv qilasizlar. Lekin shu kitob yozib tugatgunlarigacha qadar roza tutganlar, hech kimga bildirmaganlar. Hatto ayollar bilmas ekan roza tutayotganlarini. Shunaqa ixlos bilan, shunaqa taqvo bilan, shunaqa Allohga bog'lanish bilan yozganlar. Hidoyani o'qisangiz, biroz emas, jiddigina qiyin kitob. Hidoyadan dars beradigan ustozlarimiz, mana hidoyadan dars beradigan ustozlarimiz, agar bir oy dars bermasdan, kitobga qaramasdan qo'yib, yangitdan kelib shogirdlarga dars beraman desa, yana tutiladi. Yana sharhiga qarash kerak. Uni sharhiga qaramasangiz, yecha olmaysiz. Usulni eng kritik nuqtalarigacha bayon qilgan, qoyil qilib tashlagan. Butun dunyo tan beradi, qo'l ko'taradi. Nima sababdan desa, hazrat ustozimiz aytadilarki, kitob yozilishida taqvo bo'lgan. Kitobning yozilishida taqvo bo'lgan, Allohga bog'lanish bo'lgan. Hanafiylarning kitoblari bundan zo'r kitoblar tiqilayotibdi. Ko'p, lekin hamma nima uchun hidoya, hidoya, hidoya deyaveradi? Butun dunyoda hanafiy fiqhida hidoya o'qitiladi. O'zi ajam inson, o'zbeklardan bo'lgan, marg'ilonlik bo'lgan, shu yurtning farzandi bo'lgan, shu yurtning tuzini totgan, shu yurtda kindik qoni to'kilgan zot. Butun dunyo musulmonlariga o'chmas iz qoldirgan, sadaqa joriy qoldirgan zot. Marg'ilon ahlidan bo'lgan. Marg'ilon ahlining yana bir xususiyati bor. Bir ma'noda o'ta madaniyat sohiblari va bir ma'noda haqiqat go'y odamlar. Haqiqat go'y, haqiqatni aytishdan tortinmaydigan odamlar va Marg'ilon ahlining qadimdan milliyligi qoniga singigan millat, milliy xalq. Ya'ni bu yerdagi millatchilik ma'nosi nimayapman? Milliylik. Ya'ni oilaning qadrini bilish, mahallani qadrini bilish. Bu narsalar shakllangan. Bu muhim narsalardan. O'zini oilasiga jon tortadigan odamdan hamma yaxshilik kutsa bo'ladi. Bu yaxshi xususiyatlar. Bu yil biz aholi aylanib yurganimizda kirgan xonadonlarimizni 99%ida mevalar solyotibdi. Juda ham serob, uzum juda ham ko'ngildan to'ldiradigan darajada. Uzumlar alhamdulillah robbil alamin ko'z tegmay tursin, yaxshi. Aksarlariga aytyapmiz, savol qilyapmiz, uzumingiz yaxshi desak, nima deyishyapti? Ajoyib odamni ko'ngli ko'taradigan aytishyaptiki, bu yil Qur'on musobaqasining sharofatiga mevalarimiz zo'r bo'ldi deyishyapti. Shu Qur'on musobaqasining fazilati bo'lsa kerak, deyapmiz hammamiz deyishyapti. Balki shundaydir, chunki Qur'on o'qilgan, Qur'on uchun musobaqalar bo'lgan yurtda inshaalloh fayz bo'ladi, barakot bo'ladi. Demak, Burxoniddin Marg'inoniyni boshqa kitoblari ham bor. Ular to'g'risida inshaalloh tarix suhbatlarimizda, siyar darslarimizda inshaalloh
alohida to'xtalsak kerak. Savollarimiz tugab qoldi shekillik. İnşallah Allah nasip kısa. Akmalxon Yusuf birodarimiz savol qilyaptilar. Zakotlarni, fitr sadaqalarini aka-ukalarga bersa afzal bo'ladi, muhtoj bo'lsa deyilgan, lekin ularning ibodatda nuqsoni bor. Shunga o'xshagan narsalarda ko'ngil xijil bo'lsa-chi degan holatni savol qilyaptilar. Shu nima bo'ladi debdilar. O'zi asli fitr sadaqalar bo'lsin, zakotlar ko'proq o'sha qarindosh urug'chilikdan boshlab ularning qalbini dinga, diyonatga muallafati qulub qilish uchun, ya'ni ulfat qilishlik uchun ham ishlatish kerak. Ham qarindosh, ham muallafati qulub bo'ladi, ham miskin, ham faqir. Bu jarayonlar ma'nosida foydalansa bo'ladi. Va yana shuni yaxshi bilish kerak, iloji boricha musulmonchilikka foydasi ko'proq tegadigan kadrlarga ham yo'naltirish kerak. Talaba ilmlarga. Talaba ilmlarga berilsa ixloslik, Xudodan qo'rqadigan, mas'uliyatni his qiladigan, kelajak ummat uchun foydali bir kadr bo'lib yetishadigan insonlarga ham berish afzal hisoblanadi. Ularni tarqib qo'ymaslik kerak. Ularning kontraktlari bor. Ularga nisbatan ajratilgan mablag' yo'q. Ular o'qish o'qiydigan qobiliyatli insonlar, lekin pul mablag'i yetmaganligi uchun bozorga chiqib vaqtini isrof qilyapti. Shunaqalarga yo'naltirish kerak. Shu afzal hisoblanadi. Eng afzallaridan hisoblanadi. Chunki bergan zakotingiz yeb yo'q bo'lib ketadigan emas, qandaydir kadr yetishtirishlikka xizmat qiladi. Bu yo'nalishlarni, bu holatlarni bilib, shu maslahatini qilib, chiroyli qilib, yaxshi o'qishlikka, kelajakda yaxshi inson bo'lishligiga yo'naltiradigan sharoitlarga bergan ham afzal. Jafar Bek birodarimiz. Ustoz teng sheriklikda sheriklardan biri qamalib qolsa, ishlab turgan ikki sherigidan haq oladimi? Chunki oborotga olingan pul o'rtaniki bo'lgan, sheriklar ishlamagan haq olmaydi, deyapti. Bu sheriklik masalasini o'zaro ikki tarafni o'rtasida shartnomasiga qarab yechish kerak. Hozir sizni gapingiz bilan javob berib olishlik bir yoqlama bo'lib qoladi. Chunki ikkinchi taraf, uchinchi taraf yo'q. Sherikchilikda nima shartnomalar bo'lgan bo'lsa, o'sha shartnomalarga ko'ra amal qilinadi. Bir kishi qamalib qolgan bo'lsa, uning merosxo'ri bordir, o'g'li chiqib qarashib tursin, yo'q uning vakili kimdir kelib qarashib tursin, yoki sheriklarning o'zi unga qarashib tursin. Va bunga o'xshagan narsalarda o'zaro sulh qilish kerak. Qamaldi, ketdi, sheriklikdan ham ayrildi demaslik kerak. Iloji boricha uni ham orada qarab manfaatlantirib turgan afzal, lekin bergan savolingizga tugal yechimni hammaning ishtirokida shartnomani ko'rgan holda berish mumkin bo'ladi xolos. Abu Abdulloh birodarimiz, assalomu alaykum va rahmatulloh. Domla fidya masalasida bir odam qandli diabet kasali bo'lsa, lekin o'zi muhtoj bo'lsa, fidya berishga qurbi kelmasa, nima qilish kerak debdilar. Xo'p, o'zi asli berish kerak, merosxo'rlaridan qarz hisoblanib qoladi, ya'ni qo'liga pul tushgan zoti hisoblab yuradi, albatta beradi. Bunga endi yengil olishlik uchun ba'zi hadis sahih hadislarda kelgan rivoyatlarni dalil qiladi. Boshqa mazhab ulamolari muhtoj bo'lsa o'zi yeyveradi deyishadi. Bir sahoba ro'zani ochib qo'yadi. Ramazon oyida
ro'zani ochib qo'yadi, ayoli bilan yaqinlik qilib qo'yadi. Shunda keladi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga. Kelib, shunaqa qilib qo'ydim, halok bo'ldim deganda payg'ambarimiz bir kundan keyin 60 kun kafforat vojibligini aytadilar unga. Deganda Allohning rasuli o'zi shu masala bo'yicha tushib qoldim men, qanaqa 60 kun tuta olmayman men deydi. Deganda unda 60 ta miskinni to'ydirasan deydi. Deganda unga ham qodir emasman men deydi. Bo'lmasa kutib tur deydilar. Kutib o'tiradi. Shunda sadaqa xurmolari keladi. Sadaqa xurmosi kelganda aytadilarki, "Ol ana sadaqa xurmosini 60 ta miskinga tarqatib keldik." Deganlarda haligi odam aytadiki, "Allohning rasuli mahallada eng miskin o'zimman" deydi. "O'zimman, o'sha eng miskini menman" deganda, unda yeyver deydilar, kuladilar. Ya'ni ajib bir hodisa. Masala so'rab kelib, o'zi jinoyat qilgan, ro'zasini ochgan, kafforat vojib bo'ladigan ish qilgan. Lekin masala so'rab, ilm so'rab, ulamodan, ahli ilmdan, payg'ambardan masala so'rab kelib, o'sha xurmoga o'zi ega bo'lib ketdi. Ham masalasi yechildi, ham xurmolik bo'ldi, ham kafforatdan qutuldi. Hadisdan olinadigan foydalar, demak, ilm so'rash kerak. Ilmning orqasida bo'lish kerak. Chunki ilmda manfaat ko'p. Ilmli odam juda ko'p narsalarda yutib ketadi. Eng xunuk holat o'zi johil amal qilmaysanmi deb ulamolarga sakraydigan har xil safsatovozlar. O'zi johil. Qornini tilsang, alibdek chiqmaydi qornidan. Johil. Lekin amal qilmaysanmi deb hammaga tilini bir qarish qiladi. Ba'zi kampirlar bor, Facebookda o'tirib olib, faqat odamlarga shunaqangi ta'na qilib o'tiradigan. Ilm muhim. Ilm o'qish kerak. Ilm o'qishni o'zi ham amal o'zi. Aslida ilm o'qishlik o'zi amal. Ilm o'qimaslik o'zi amalni tark qilishlik. Beamallik shu. Qarang, bir sahoba kafforat to'laydigan amal qilib qo'ydi. Ayoli bilan yaqinlik qilib qo'ydi Ramazonni ro'za og'iz. 60 kun kafforat tutish kerak edi. Masalasini so'rab Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga keldi. Rasululloh unga bir savat xurmo berdilar, xurmoli bo'lib ketdi. Ilmning barakoti deydilar shuni. Ilmga harakat qilish kerak. Abu Anas degan birodarimiz, bolalarni pullik yaxshi maktabga bersam tarbiyasi o'zgaryapti. Nima qilishni bilmayapman. Dunyoviy bilimni yaxshi beradi bu maktabda, lekin dindan uzoqda. Maslahat bersangiz, qanday tarbiya qilsam bersam bo'ladi debdilar. Xavotir olyapman debdilar. Bu xavotiringiz o'rinli. Bolalarning tarbiyasiga oilada juda qattiq e'tibor berish kerak. Avvalo onani tarbiya qilish kerak, bolaning onasini. Yaxshi tarbiyali ona bo'lsa, u bolalarga yaxshi ta'sir o'tkazadi. Ota ham albatta tarbiyada muhim rol o'ynaydi, lekin onani qattiq bu bola tarbiyasiga vaqtini ajratish kerak. Oilada iymonlik, e'tiqodlik, Allohdan qo'rqadigan, hayolik, qiyomatni tushunadigan, qabrdagi hisob-kitobni biladigan e'tiqodda tarbiyalash kerak. Va maktabga borib kelgandan keyin ham bu tarbiyadan doimiy aloqador bo'lib turish kerak. O'sha eng katta mujodala shu. Farzand tarbiyasidagi eng katta ajram shunda. Harakat qilish kerak va duolarda ham ko'proq eslash kerak. Bu farzand zurriyatlarini solih solihalardan bo'lishligini tahajjudlarda turib duo qilib so'rash kerak. Va luqmasiga juda qattiq e'tibor berish kerak. Luqma halol bo'lsa, luqma pokiza, peshona teridan topilgan, halol yo'ldan topilgan, birovni haqqi aralashmagan, birovga zulm qilinmagan mablag'dan bo'lsa, u bolalarning tarbiyasidan tashvishingiz kamayadi. Halol bilan o'sgan bolalarda haromga moyillik bo'lmaydi. Insonni haromga moyil qilib turadigan narsa harom tomir u, haromdan bo'lgan qon. Haromdan bo'lgan qon harom orqali shakllanadi inson vujudida. U vujuddagi harom jahannamga tortib turadi doim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan hadis bor. Haromdan bitgan et jahannamda kuymasdan qolmaydi deganlar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni bir qullari bo'lardi.
Şu o kişinin aldığı gelip bir yegülük verdi. Nemedir bir halva mı nemedir verdi. Ebu Bekir Sıddık daim aç yürgeller. Sürüştürmezden halkını yiyivardılar. Yip koydular. Korulları aç. Yegelleri de biraz kongulları hıcıl düştü. Ettiler ki tokta bunu kattan o geldin dediler. Yegelleri de kula etti ki ben cahiliyet payeti de fal belletle yürerdim. Bir adamını fal açıp takdirini yapıp vergenedim. Uşa payette fal açkenimle hakkını vermegenedi. Yakında opke bir düşünün. Uşan sizi opke verdim dedi. Ebu Bekir Sıddık dot dediler. Uzlarını kutlara vurdular. E neme kıldın sen dediler. Dip bu şey yip koyuyan narsalarını kayıt kılıçlık için kollarını tıkıp kurdular, onu kıp kurdular, bunu kıp kurdular, şu cüde kıynaldılar, kayıt kıl olmadılar. Tuğla su içip, su, şey su bilen kayıt kıvardılar o kadar. Kurgallarını rahmi kip gitti. Bazıları etti ki, şunçalık, kıyınçılık şart mı indi, bu da bilmeyi yip koyup siz, deken de yok dediler. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den eşitken ben, haramdan bitken göç cehennemde küyedi de geldiler. Eğer canım çıkıp gitken de hem bunu çıkarıvarardım dediler. Haram insanını o şey yaman tamamlığa tartıp duradı. Haramın akıbeti yaman. Haram elbette kopal kıvayetken de teşip çıkardı bir gün. Farzdan terbiyesi de halal rızk meselesine cüddet kattık itibar veriş gerek. Uşandan ki teşviş biraz kemeyedi, terbiyesine, adabına, ahlakına, zihnine, yönelişine keyin itibar karatıladı. Sirzod Daliyev degan birodarimiz kelayotgan ayyom bilan debdilar. Fitr sadaqaning sadaqani niyat qilmasdan kimgadir qarz bergan bo'lsa, keyin shu qarzni fitrga deb kechib yuborsa bo'ladimi debdilar. Yo'q, shubhali bo'lib qoladi. Chunki fitr sadaqasi birovning mulki. Birovga mulk qilib beriladigan narsani siz yo'naltirishga haqqingiz yo'q. Falon narsa qilasan, piston narsa qilasan deyishga. Bu qarzingizni alohida hisoblang. Fitr sadakasını verin ki karzini alakta sorakeniz afzal boladı. Ruslan Ruslan degen biraderimiz. Assalamu aleyküm. Tünde saharlıkki uklap kaldım. Azanda turup niyet kıldım. Roza boladı mı yok, yok mu dediler. Hiç narsa yemegen bulsayız roza roza boladı. Cafer Bey, kamalıp çıkkaç ortadaki faydadan ham hak ola deme, şerikler hak yok senge çünkü biz işledik diye yaptılar. Bu meseleni ettim. Onların uzara hemmeleri oturup bir ahli ilimini aldı ki barışsın, uşa arkayı mevzunu geçsin. Diyor Abidov degan birodarimiz zakot va fitrni plastik karta orqali bersa bo'ladimi debdilar.
o'sha plastik kartani ishlata olishlikka 100% aqli yetadigan odamlarga bersa bo'ladi. Xo'p. Bizda endi asrga yaqinlashib qoldi. Oxirgi savolga javob beramiz. Alloh nasib qilsa, balki kechroq yana bir suhbatimizni biror jiddiroq mavzuda davom ettiramiz. Abu Bakr degan birodarimiz ayolining sutini ichib qo'ysa nima bo'ladi debdilar. Ayolining sutini ichib qo'ygan bo'ladi. O'zi joiz emas. Insonga faqat farzandiga sut joiz. Eri ichmasligi kerak. Lekin eri ayolining sutini ichib qo'ysa, uni bolasi bo'lib qoladi, taloq tushadi degan gaplar botil gaplar. Unaqa gaplar yo'q. Ehtiyotini qilish kerak, lekin farzandi bo'lib qolmaydi. Bahodir Bahodir degan birodarimiz g'uluvga ketgan ba'zi sufiylarni ro'kach qilib, barcha tariqat ahlini qora otlik qilish to'g'rimi debdilar. Buni tub ma'nosi din dushmanlariga bilib-bilmasdan xizmat qilish emasmi deb to'g'ri tashvish qilyapsiz. Aynan shunday. Hamma sohada g'uluvga ketgan bor. Misol uchun xavorijlarni aqidada g'uluvini ko'rsatib, mana din dindorlar mana shunaqa desak noto'g'ri. Islomga amal qilmasdan men musulmon deganda misol keltirib, bu mana mana shunaqa holat deb butun islomga ta'na qilish, men namoz o'qiyman deb birovlarning haqqini yeb qochib yurgan afirisi ko'rsatib mana namozxonlar deyish, bular noto'g'ri gaplar. Noto'g'ri gaplar tasavvuf haq tariqat hisoblanadi. Yo'l ahli sunna val jamoaning tasavvuf yo'nalishi haq barhaqdir. Buni inkor qilinmaydi. G'uluvga ketganlar o'zlarining g'uluvlariga o'zlari javobgar. Sizni bizlarga uning keling, valikasam, keling. Keling. G'uluvga ketgan odamlarning javobgarligi o'zlariga oid. Shariat nuqtai nazaridan shaxslar butun boshli shariatni ifoda qilmaydi. Har bir shaxs o'zining javobgarligiga o'zi javobgar. Tasavvuf bor, tariqat bor. Tariqatni inkor qilib, o'sha ba'zi xato qilib turgan, nojo'yi harakatlar qilib turgan odamlarni ko'rsatib, tariqatni yomon otliq qilayotganlarning xolis emaslarini isbotlab berdik. Avvalgi suhbatlarda ham xolis odamlar emas ular. Shu Abdurohim Shoshi degan sharlatan bor, umuman xolis odam emas shu. Maturidiylarni adashgan deydi. Takfiriy tushunchadagi odam. O'zi ko'rinishdan ishit yo'nalishiga qarshi ko'rinsa-da, lekin bir go'r ishit tushunchasidan farqi yo'q tushunchasida. Musulmonlarni, ahli tariqatlarni yomon otliq qilishlikka urinadi. Lekin o'zi johil, ilmdan u bir qancha chaqirim uzoq odam. Bilamiz uni, Turkiyada yurganini bilamiz, kimlar bilan osh qatiq bo'layotgan, ham tovoq bo'lib yurganligini bilamiz, u bolalarini kimligini xabar bor bizda. Ilmdan uzoq odamlar, nomini o'zgartirib olsam qochib yuraveraman, fitna tashab qo'ysam hech kim bilmaydi deb o'ylaydi. Uzoqqa bormaydi bular bunaqa fitnasi bilan, chunki voqi qoladigan jamoat ahli sunna val jamoa. Zohirina alal haq, Rasululloh hadislarda aytganlar. Haq ustida g'olib bo'lib boraveradigan jamoat bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bashorat bergan jamoat. Ahli sunna val jamoa.
qolgan hammasi bir chiqadi, bir ko'zga ko'rinadi, hammaning atrofida o'zincha ajoyibot qilib ko'rsatadi va bir kunda yana so'nadi, o'chadi, hech kim eslamaydi bularni. Bir paydo bo'ladi, yo'q bo'ladi, bir paydo bo'lib fitna qiladi, ya'ni yo'q bo'lib ketaveradi. Boqiy qoladigan jamoat ahli sunna val jamoat. Shuning uchun mana shu jamoatda qoyim bo'lib turishligimizda Alloh subhanahu va taolo bizlarga quvvat bersin, najot bersin, nusrat bersin. G'uluvda yurgan odamlar tasavvufni kirlatishlikka kuchlari yetmaydi. G'uluv egasini o'ziga ta'sir qiladi. Tasavvufga ta'siri yo'q. Tasavvuf bor, sufiylik bor, ahli haq, ahli muhabbat, bular bor yo'nalish. Naqshbandiya tariqati bor, shoziliya tariqati bor, qodiriylar tariqati bor. Tariqatlarning yo'nalishlari ko'p. Yassaviyya tariqati bor. Bu tariqatlar ahli sunna val jamoaning ishonchli tariqatlari. Bularning sulklarini o'qisangiz, ilmiy asoslarini o'qisangiz, men qodiriylarning tariqatining ilmiy asosini avvalgi suhbatda gapirib berdim. Ular haq yo'ldagi jamoatlar. Xullas, suhbatimizni tugatamiz. Inshaalloh Alloh nasib qilsa, bugun kechroq balki vaqt bo'lsa suhbatlasharmiz, bo'lmasa kelayotgan ayit barchamizga muborak bo'lsin. Asli bugun oy kuzatiladigan kun. Kecha shomdan keyin oy kuzatiladi ko'p o'rinlarda. Bizda e'lon qilib qo'yildi, lekin ilmiy asosda oy kuzatish kerak. Oy ko'rinsa, ro'zamiz 29 kun bo'ladi. Ko'rinmasa 30 kun qilishimiz kerak aslida. Lekin bizda agar hayit e'lon qilingan bo'lsa, hayitni o'qiymiz, bir kunga bir kun keyin tutib beramiz deydi. Uni fiqhini balki gaplasharmiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatdan ayirmasin. Aytgan masalalarimizda xato, nuqson, kamchiliklarimiz o'zimizdan istig'for aytamiz. Alloh taolo ularni kechirsin. Haqni gapirgan bo'lsak, haq gaplarni aytgan bo'lsak, bu Allohning hidoyatidan. Alloh taolo bu hidoyatida bardavom qilsin. Duo umidida yotgan marhum zotlarni Xudo taolo o'zi rahmatiga olsin. Bizlardan bo'ladigan yaxshiliklarni ularga ham yetkazsin. Biz ham dunyodan o'tar kunlarimizda ortimizdan duo qiladigan merosxo'rlarni Alloh subhanahu va taolo o'zi dunyoda zohir qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.